Qiz bolaga otasidan keyingi g'ururi, mehriboni, suyanchig'i akasi bo'larkan. Aka singli uchun borini baxshida qiladi. Uni yoshlikdan erkalab, mehr berib, qo'lidan nima kelsa ilinib katta qiladi. Singilchalik mehribon bormi aka uchun? Bolalik davrlari unutilmas xotira bo'lib, baxtli bo'l singil. Singilni uzatgandagi uning ichidan nimalar o'tishini faqat o'zi biladi. Ko'z yoshlarini tiya olmaydigan darajada tuyg'u otadi. U uchun qayg'urishi, oilasini eplab ketishini Allohdan yolvorib so'raydigan bu aka. Farzandli bo'lsa men tog'a bo'ldim deb butun olamga jar soladigan, singlisi uchun tog'larni talqon qiladigan aka emasmi? Oilasi tinchmikan deb xabar oladigan, jiyalarini ko'rganda bolalik davrini bolalardek eslaydigan bu aka bo'ladi. Voy, g'irt o'zing bo'pti-yu. Adam! Singilni borib, xabar olib kirodis. Kir yuvib o'tiribdi, jon tay teshik, suv oqayotibdi. Siz qop-qora jentradasiz. Moyka, tanirovka, tuflilar yaltirayotibdi. Siz teshik jonda kir yuvib o'tiribdi. Kerak bo'lsa, shunday orqaga qaytib, magazinga kirib, 650 dollarga avtomat otadigan biz kir mashinani olib 9 kiloli parashoyda olib qo'shadigan narsalarni olib santexnikni mashinaga yuklab keyin kirib assalomu alaykum deb kirib uyga kirib turing deb turib santexnikka bo'l tezda 3 soatda qo'yaman desiz 200 ming qo'shib bersiz 1.5 soatda qo'yib beradi gazini bosib oladi mashinani pul yurdi yuqizdim to'g'rimi mashinaga pul sarflaysiz biznes yuradimi ustiga ham pul sarflaydi yugurdi yurtirib oladi Ke qo'shib qo'yinda g'ishni 110 so'mdan uraman desa 150 dan beraman aka deydi. Ishaning uxlamay urib tashing. To'g'ri gapda, pul menga ham kerak, sizga ham kerakda. Tasavvur qiling endi o'sha singilmi, opami deb o'ylaydi. Ana eniki nima bo'ladi? Bizga yarashadi somovarda osh yeb o'tirish. Bizga yarashadi mashinada yurish. To'g'rimi? Lekin opasi, singlisi, yo akasi, yo ukasida muammoki, endi qattiq muammo bo'lib turib, shuna yursa, bu yarashmaydi, yigitlar. O'zingizga ep ko'rmang bu narsani. Qiling. Endi shu ishni qilganimizdan keyin ota-onamizning ruhiga farzandlarini qilayotgan ishlari xabardor qilinadi. Ona xursand bo'lmaydimi? Ota xursand bo'lmaydimi? Xursand bo'ladi.